Artık hayatımdan çıksan diyorum. Bu ikili delilik sona erse, ikimiz için de en hayırlısını diliyorum. Hiç olmamış gibi davranabilmeyi, bu yok ediciliği anlayabilmeyi, bir sen ne kadar yürekten istiyorum. Lütfen, lütfen görmeyeyim seni bir yerlerde, karşıma çıkma, konuşmayalım. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana bugun birinchi Arion 640 haydov traktorimizga mijozimiz keldilar. Hurmatli mijoz, o'zingiz haqingizda ma'lumot bersangiz. Men Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tuman Namuna massiv fermer xo'jaligi rahbariman. Men shu klass Arionni 640 ini olishga qiluvdim, 20% oldindan to'lov qiluvdim. Shu 10 kun ichida lizingga rahmat, mana Xudoga shukur, 10 kun ichida traktorimizni olib chiqib ketyapmiz. Klass Arion 640imizni.